Agar erkakda omadi kelmay qolsa, hamma qochishi aniq. Shoir shunaqa misralar aytgan: ahvol emas, qarzlar so'ralar, minnat uchun yoni o'ralar, choyxonaga aytmas jo'ralar, puli bo'lmay qolsa erkakni. Yaqinlari sizlamay qo'yar, maqtov aytib so'zlamay qo'yar, qarindoshlar izlamay qo'yar, puli bo'lmay qolsa erkakni. Kasal bo'lsa yo'q yaxshi qarov, 40 yoshda sochlarida qirov, qo'ng'iroq ham qilmaskan birov, puli bo'lmay qolsa erkakni. Dunyoni ishlari ko'pchilik bilan, kimlardir o'zgarar to'qchilik bilan. O'zgarsa o'zgarsin, davrani sursin, erkak sinalmasin yo'qchilik bilan. 40ga kirmay sochin qor qilib qo'yma, bandaga muhtoju zor qilib qo'yma, Xudoyim el aro xor qilib qo'yma, erkak sinalmasin yo'qchilik bilan. Tuhmatda otilgan tosh kerak emas, minnatli bo'lsa gar osh kerak emas, birovga egilgan bosh kerak emas, erkak.